Uyushtirilgan ekan, to'p bir oxirgi odam ekan. Amerda urdi, qayerdan urdi? Iye, ha, havoda uribdi, adashmasam. Uy, opasi juda urib добить ham qilgan, qarang. Voy. Ikkinchi o'qqa ham. Qanaqa bunaqa bo'ladi u? Ko'ringlar. Прицел qayerda? Yo'q, ko'rib turing. Ya bu anavda. Shamol tezligi. Bu повторный. Shamol tezligi. Bu ani odamni лицо sidan ko'rsatyapti. Qanaqa qilib o'lganimni ko'raman deb повторный anaqa лицо ga kirgan. Mana bu yerda. Ha, bu yerda aniq ko'rsatmaydi. Mana. Lekin вообще jinni uribdi. Добить ham qilib yuborgani. Невозможно ku unaqa qilish. Mana shu videoga, masalan, shou qilganligi uchun 10 bersa bo'ladi. Men ham 10 beraman bu videoga konkret. 8. 9 u 8. Oo, 9 u 8. Men 8 beraman. Xo'p. Sizlar 10 berishinglar uchun nima qilish kerak? U havoda istonni yechib yuvinib olish kerak. To'g'ri?